Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun 17 dekabr. Bu baliqni ko'ringlar. Necha kilo bu? 5 kilo chiqdi. 200 grammga. Mana udarligini qaranglar. Piyoz qopda bir qop turibdi mana. Mana. Mana natijalar bugungi. Ovchilar bezovta qilmaylik, mana o'zimiz olib olib ko'rsatib qo'yyapmiz. Bunda ikkita Kelaverasizlar. ekan. Yozyovondek yo'limizda 91 326 Bunda uchta 27 ekan. 28 Telegram gruppamiz bor. Lakassalar shunda akalar, kelaverasizlar mana. Buyoqda ham bor. Sizda ham bormi? Qayerdan keldingiz siz? Andijondan keldim. Andijondan kelibdi akamiz. Nechta ushladingiz? Dardadan 3 ta. 3 tushyapti. Hali vaqt erta olma. 5-10 ta eplab olasiz, aka. Ana akalar. Ana akalar. Mana natijalar ko'ringlar. Nechta ekan? 4 ta ekan, ha? Mana bunda ham Bunda ham 3 3 ta ekan. Mana bunda ham bor ekan, 5 tami, 6 ta. Baqa tasha, baqa mana. Mana bunda Mana ham bor ekan. kelaverasizlar. Qolganlarni bezovta qilmanglar, uni u yerda ham bo'lyapti. Mana kelaverasizlar, akalar. Hammaga omad.